Assalomu Sen alaykum. başlaganda Uyg'ur məni share suhbat qilib programmasizdagi aziz ko'ruvchilar, bugun 2025-yil 12 oyning 28-kuni bugungi naq maydon suhbat programmamiz IA, ya'ni sun'iy aql haqida bo'ladi. 2026-yil ise bu sun'iy aql haqida ko'proq suhbat qilamiz. Bugun Amerikadagi kompyuter sohasida xizmat qilayotgan Mavla Yos akamizni Uyg'ur choyxona suhbatlariga naq maydon programmasiga taklif qildim. Bugungi suhbat temamiz har qaysi davrlardagi sanoat inqilobidan sun'iy aql davrigacha. Assalomu alaykum Mavla aka, qimmatli vaqtingizni chiqarib Uyg'ur choyxonasi suhbatlari programmasiga naq maydonda qatnashib berganingizga chin ko'ngildan rahmat aytaman. Va alaykum assalom fuqa ekranda bəginin ko'p rahmat. Haqiqatan hozir biz tarixning ajoyib bir bosqichiga keldik. Masalan, birdan turib so'zlab o'tib ketamiz. Biz bu birinchi sanoat, ikkinchi, uchinchi sanoat inqilobi bo'lib, biz to'rtinchi sanoat inqilobining hozir pardasi ochildi. 2000 chat GTP to'xtab turib, men nimani share qilyaptimmi, qilmadimmi, birisi menga ekraningiz ko'rinmaydi-ku deyapti. Shunga men mani nima qilib o'tay to'xtabdi. Bugungi suhbat programmamiz har qaysi davlat sanoat inqilobidan sun'iy aql davrigacha. Hozir biz sun'iy aql davriga ketyapmiz. Bu shaxta bo'ladi. Ya'ni ilgari yuz bergan bir qancha qatam sanoat inqiloblarida dunyoning ahvollari qandoqdi, kimlar tarafidan bu sanoat inqilobidan berildi, qandoq berildi, mushaqida Mavlankam qisqacha so'zlab turdi. Xo'sh, Mavlankam, ekran sizda. Shu men eng bishli deb qo'yay. Har qandag'inglar bo'libmi balanglar 15 dan 25 ga bo'lgan butun odamlar balang shu EI'ga sun'iy aql demsa EI deb so'zlayman undan keyin. Shuningga hozir tat mablag'ni intayin ko'p selinglar. Mushning sog'an mablag'inglar intayin aqchan balanglarga sog'an eng muhim mablag'ni bir so'q qoldi. Mushu 2026-2027'da mush EI'ni yaxshi o'rgangan bolalar uzun o'tmay 5-10 yilning ichida hammasi millioner bo'lib ketish intayin ehtimoli intayin yuqori. Hozir bugun kunda hozir Amerikada masalan hozir EI bilan qurollangan kishilar EI'ni texi bilmagan kishilarning xizmatini mushtaq butunlay serib ketib bordi. Amerikada bir chetdan zo'r miqdorda idoralar EI ishlatib xizmatlarni bo'shlayotdi. Odamlarni bo'shlab ishsiz qilyotdi. Yana bir tarafdan idoralar EI bildigan odam bormi deb ko'chaga chiqib vaqirayotdi. Shuning uchun bu ikki tarafda intayin ketib bordi. 2026-2027 intayin muhim yil. Men mushu bir yil xudamiz 2026-yili mush EI'ning tarixidan tortib buning kelgusiga taraqqiyoti hammasi to'g'riliq bir necha 5-6 suhbatni bermoqchi. Shunga hammanglarning qiziqib anglashini men talab qilaman. Ham buni anglasanglar o'zinglarga foydali. Endi buni nurg'uninglar EI mushu aql sun'iy aql deyish mushtoq bir shunda o'qigan odamlar o'rganadigan narsamiki deb o'ylab qolmanglar. EI shu bilimni o'qigan odamlardan oddiy odamlarning qo'liga yetkazyapti. Shuning uchun buni voy men bir oshpaz bo'lsam buni anglasam bo'lamdi demanglar. Voy men oddiy bir ishni qilyapsam bu EI men bilan nima munosabati bor demanglar. Bu EI sizlarning hammanglarning saviyasiga qarata mingyapti. EI taraqqiyot qilsang oz qilgan 5-10 yildan keyin universitetlar qolmasligi mumkin. Maktablarga bo'lsanglar tajribaxona kirgandan boshqa odam bo'lmasligi mumkin. Uni hammasi uy turib o'rganadigan bo'lib ketishi mumkin EI'larda. Shuning uchun hozir bu EI'ni bir sirli dunyo qilib ko'manglar. Bu oddiy hamma xalq o'rganadigan bir narsa. Endi biz insonlarning tarixiga nazar solsak, ilgirlash hargizmi liniyilik, tuzsizlik bo'lmagan. U o'zgarishlarga to'lib toshgan jiddiylik uning xarakteri bo'lgan. Hozirgi jiddiylikda odam EI'ning jiddiylikda odamning buni his qilgan odamga shundoq bir jiddiy jamiyat yashayapmiz.
hamisha raqobat hamroh bo'lgan. İnsanlar tarixinin muşu alaydiligini tunib yetgan va ching tutgan odamlarga davra yangi fursat yaratib bergan. Kimligini qaytadan shakllantirgan, o'zgarishning yetakchisi qilgan, misli ko'rilmagan ta'sirlarni tarixga ilib kelgan. Hozir dunyodagi 8 milliard odamning har birisi, siz, men, hammamiz AI orqali osonla tadqiqotchi, tahlilchi va programma yordamchisini har vaqt chaqirib keladigan bo'ldik. Burunlarda hozir boshlanib birisini chaqirish uchun shunda mablag' xarjlatdik. Hozir chaqirib AI kirsaklar hammasi tayyor bizga. Shirkatlar yumshoq detal zavodidan aql iqtidorli motorga o'zgaryotdi. Mana men yumshoq detal zavodininki mahsuloti 30 yildan ortiq yumshoq detal injener bo'lib ishlab kelyapman. Hozir aqli iqtidor mayoqqa qarab qadam qo'yyapmiz. Masalan, bir necha biz masalan cho'ng shirkatlar hammani bilsizlar, Facebook, Google, Microsoft, Amazon, nurg'un shirkatlarni hammamiz anglaymiz. Mushtan olsak, AI masalan bo'lsa, Microsoftning barliq mahsulotlari mulozimati va savdo o'rinlarini baholaydigan yadroliq nuqtaga aylanib amaliyotda aylanib bo'ldi. Aylanib bo'ldida hozir Microsoft anashqa qancha 15 ming 16 ming odamni bir necha oyning ichida bo'shtibyapti. Bu o'zgarishni ilgari surish uchun Microsoft AIga yana 80 milliard, yaqinda olsam 100 milliard beribdi, 80 milliard, million demadim. 80 milliard dollar mablag' soldiganligini, odam va mablag' kuchini qayta o'rinlashtirganligini aytdim. Qayta o'rinlashtirgan degani mush AIga butunini oshaqmangdi, AI bilan munosabat yo'q, AI ib ketgan odamlarni hammani bo'shtidi degan foyda selyapti. Biz taqozolik bilan oldimizga qaraydigan bo'lsak, texnikaning insoniyatga ilib keladigan zo'r o'zgarishni ko'ra olamiz. Biyologik ve biyologik odamdan sunniy odamga taraqqiy qilyapmiz. Ikkimiz biyologik odamlar, to'g'rimi? Biyologiya o'qigan. Ikkimiz bizlik odamlarni kasb tilida biyologik, mush til kelmay ketadi, mush siz hozir. Biyologiyalik odam. Endi biz mush odamdan sunniy odamga taraqqiy qilyapmiz. Biyologiyalik odamlarning ishlarini mayli xohlang yoki xohlamang bir-birlab sunniy odamga topshirib beramiz. Xizmat, boshqarish, loyihalash, urush qilish, ishchi dehqon, tadqiqot, yangilik yaratish va tadbir belgilash qatorliqlar muqarrar holda sunniy insonlar tarafidan ilib beriladi. Biyologiyalik odamlar bara mavjudlik ehtiyojini yo'qotadi. Sizga o'xshash, bizga o'xshash. İnsoniyatning bu buyuk o'zgarishiga texi bir oz vaqt bor bo'lsa-mu, bu hal qilg'uch musobaqa allaqachon yiroqdan ko'ringani boshladi. Misol bir qisqartib o'tib ketay. Biz hozir inson hozir dunyo 3 liniyada işte taraqqi ketdi. Biri AI, biri biyologiya, gen. Ölümni yengimiz degan shuar hozir butun chiqib ketdi. Odamlarni masalanga hozir xalqlar olimlarningki musobaqasida yana agar yana 30 yil yasha olsang, uningkin sen 500 yil, 1000 yil yasha oladigan qilib yetimiz seni deydi. Hozir taraqqiy qishoq ketdi. Bu ikkinchi taraqqiyot, uchinchisi olam. Hozir olam qarab Elon Musk'lar, mana yaqinda Google'lar biz amdiylikqa cho'ng data markazini yer sharida emas, oyda silishga, oyda yo Marsda silishningki rasmiy tadqiqotni ilib ketib bordi. Hozir taraqqiyotmish 3 liniyadan ketib bordi. Masalan, kompyuter, internet va yanfular ayni vaqtda xiyolimizga kirib boqqanmi? Anglab baxmagan Amerika kelishdim. Bugungi yoshlar ularsiz yasholmaydi. Biz bu avlodlar, sen ben yaşam bu avlodlar haqiqatan ajoyib davrlarni boshdan kechirdik. Dehqonchilik jamiyatining ko'mir davridan keyin sanoat davri, elektronlik davri, uchur davri, endi AI'ning tez taraqqiy qilishiga shohid bo'lyapmiz. Her bir davrning
texniklik ilgirilishi haqiqatan ulug' olimlar bilan zich munosabatli. Haqiqatan bu taraqqiyot deganchi har qanday ommaviy avomning emas, bu nurg'un ilg'ir olimlar qilgandan keyin mangdigan narsa. Ular shu davrning nazariyaviy bo'sish va texnikada yenilik yaratishning yadroliq harakatlantirgich kuchi. Ularning bayqashlari va tushunishlari, misolni olsak, Nyutonning fizikasi. Nyutonning fizikasi, mexanikasi deb qo'ydi, klassik mexanik deb qo'ydi Nyutonning fizikasini. Va Einsteinning nisbiy nazariyasi mushkilni ilm fanga asos soldi. Yeni texnika sohasini borliqqa keltirdi. Sanoat inqilobi va uchur inqilobini ilgari surdi. Oxirida insoniyat jamiyatining qiyofatini o'zgartirdi. Bugun biz 4 sanoat inqilobiga cho'ng ta'sir ko'rsatgan olimlar bilan qisqa tunishib o'tish orqali ularning insoniyatning dunyoni tushunishi, o'zgarishi va tabiat qonunlarini uzluksiz izlanishdagi rollarini tekshirib, bugungi AI taraqqiyotining bir tasodifiy voqea emasligini bilamiz. Bilamiz. Rasm birga chiqib rasm bir nimasanga. Men bu 4 sanoat inqilobini olimlarning so'zlash jarayonida bu 4 sanoat inqilobini qisqa tushuntirib o'tib ketaman. Masalan, shu sanoat inqilobi Uyg'urlarning roli bo'lganmi? Shuni men o'zimning ko'z qarashini tushunib ketman. Masalan, qo'shuvchi fikringlar bo'lsanglar bo'ldi. Men o'ngdagi birinchi rasmning James Watt sanoat inqilobining otasi deb ataladi. Uning Parmatur ilib bargan yenilikni ishlab chiqarish unumini zo'r darajada o'stirib sanoat inqilobini ilgari surdi. Endi bu yiliq kichik vaqtlarimizni anlatdik turma. James Watt bugun uyda bunda o'tdasa, yiliq chaynakdagi choy qaynaganda og'zi lap ko'tarilganda yiliq o'da. Endi hey, mushu o'da bir chaynak mushu og'zini ko'tarib ekan. Endi mushni cho'ng do'qib kush qilsak bir cho'ng motor yasagan bo'lmamdi kilamdi deb mush ideya bilan bu par motorni ijod qilgan odam. Buni bir uydagi olimlar deganlar nima Newton bir olmadan tushib ketganidan qarab mana nimani qilgan. Albert Einstein bir odamning nimaniki egizning tubida sirlayotgandan qarab nisbiy nazariyasini ijod qilgan. Olimlar işte kichik bir ishlardan ulug' bir ishlarni ko'z oldiga keldi. 18 asrning o'ttirlarida kuyim yiqilg'uliq parmatur jismoniy emgakdan mashina ishlab chiqarishga texniklik sakrashni qo'zg'adi. Buning parmatur undan burun hamma odam o'z oldiga ishlatdi. Biz hozir bu gayliq taqchilar kichik to'mini o'zi qizitib qildi, to'g'rimi? Undan burun masalan zavod kelsa zavod yo'q deb parmatur uning cho'ng motor kerakdi. Mushu chiqqandiki mushu motorni ijod qildi. Jismoniy emgakdan mashina ishlab chiqarishga texniklik sakrashni qo'zg'adi. Yakka tarqoq ishlab chiqarish markazlik cho'ng tipdagi zavod ishlab chiqarishga burilib, ishlab chiqarish unumini zo'r darajada o'stirdi. Bu insonlarning sanoat ishlab chiqarishining dastlabki mashinalashgan davri boshlandi. Misolan, 20 mashina buni eng burunlar to'qimchilik butun to'qimchilik vaqtida to'qiydi-ku. Ko'rsa bizning gilamlarni qo'limizda to'qatdik. Xotanning gilimi eng dunyo bizning Sharq Turkiston dangliqdi. Bu to'qatdik, to'g'rimi? Hozir bular hammasi 20 mashina shu par motor chiqqandan keyin paydo bo'lgan narsa. Paraxod, cho'ng temir yo'l poyezdi, traktor qatorliqlar. Burun kinolarni ko'rsanglar, ilaqqa poyez mangsa oldi ikki odam o'sha ko'mirni mushtaq ilaqqa ichiga tashlab kuydirib turdi. Endi u kuygan uningdan chiqqan parmotor poyezni guldirib mangdi. Paraxodlarmi shu qadimgi paraxodlarni bir necha odam yog'ochni kuydirib turdigan. Ashunda mangallar bular shu paraxodning davri. Masalan, G'uljida-chi desang Uyg'urlarda shu davrda birdan bir bunda o'ylab baxsam sanoat men bilmagan yer bo'lsa to'liqlar boshqa to'liqlisi bo'lsa ter zavod G'uljidagi ter zavod shu par motorninki kuchida hosil bo'lgan. Huslanboy, Musoboy shu deganlar shu ter zavodni nimadan Germaniyadan Frankfurtdan butun materiallarni
paraxodni Rossiyaga akilib, Rossiyadan necha yuz harvudi g'uljiga olib berib, terilib qo'ygan shu Uyg'urlarda menchi shu qurilgan birdan-bir mushu zavod, uningdan keyin taraqqiy Uyg'urlarning taraqqiy yo'lini dunyo vaziyati o'zgartiryapti. Ikkinchi dunyo urushi Uyg'urlarniki Yevropa bilan bo'lgan aloqasini uzyapti. Xitoyning ichki urushi Xitoy orqali Yaponiyalarga mangdigan bu urushni uzyapti. Arablar bir qaloq yeyishnimi yo'q bilmaydigan to'g'i minib yurgan xalqlar vaqtlarda. Shunga musobaylardan boshqa Uyg'urlarda bir kapital chiqdimi uqmayman. Menimcha shu davrga birdan-bir chiqqan kapital Uyg'urlarga hozirmi yo'q. Hozir Uyg'urlarda egilik meğer bir neçe ballaba kichik egilik tikilgan hamda undayliq yo'g'on darajaga ko'targan bo'lmaydi. Sharq Turkistonda hozir boshqa yana nimalar bor uqmayman. Hozir cho'ng zavod bunda qurganlar bormi sen bilamsan uqmay burunliq bir kamp yasagan zavod bor ekan Armanmi? Arman. Amerika Uyg'urning o'g'lini yasagan Xitoy yasaydi. Shu vakitdan uqmadimda ana mushuninga eng tük qo'shqanlar biri James Watt. Ama bu ikkinchisi sol tarafdagi Nikola Tesla. Elektr sohasiga aydisin turaqliq tokni kashf qildi. Aslini bilamiz, hammiz tokni ijod qilgan, lampochka ijod qilgan odam. Bu odam turaqliq tokni ijod qildi. Bu turaqliq tok degan qisqa yerda roli bo'ldi, yiroq yerga yetganmaydi. Masalan, kompyuterga batareyalar, projektorga batareyalar, qo'l telefonimizdagi batareyalarning hammasi turaqliq tokda bo'ladi. Lekin 1882-yili Nikola Tesla o'zgarishchan tokni ishlab kashf qildi va dunyodagi tunji o'zgarishchan generatorni borliqqa keltirdi. Buning Nikolaning bu yengiligi elektr stansiyasidan yiroqki ishlatuvchilarga tok yetkazdi. Hozirgi simlar ketib qolgan tok, o'zgarishchan tok. Nurg'unlar o'zgarishchan tok, endi nurg'un Uyg'urlar Xitoychada o'qiydi buni turaqliq tokni jiliu deydi. O'zgarishchan tokni joliu deydi. O'rta maktabda o'rgandi buni. Elektr sanoatining taraqqiyotini ilgari surdi, zamonaviy elektr sistemasini barpo qilishga asos qildi. Mana bu bizning sanoat inqilobi jarayonida bo'lgan eng asosli narsa. Masalan, ikkinchi sanoat inqilobi bu davrda halqiliq rol o'ynagan bir necha shaxsiylar bor. Ikkinchi sanoat davri yana elektr davri deb ataydi. Bu 19-asrning oxirlaridan 20-asrning boshlarigacha bo'lgan zo'r sanoat va texnika o'zgarishni ko'rsatdi. Bu davrda elektr, po'lat temir, neft va ximiyalik buyumlar qatorliqlar sohalarga inqilob xarakterli bo'sish hosil qildi. Bu sohalar. Bu davrda ilmiy tadqiqot bilan sanoat ishlab chiqarishning birlashib, texnik yaqinlashdi. Uningdan birinchi tadqiqotchilar, olimlar o'zining uyida tadqiqotga sanoat bilan munosabat. Bu davrga kelganda zavodlar hammaga ehtiyoj bo'ldi. Bizga mandaq narsa, mandaq kerak deb bu olimlar zavod shirkatlarga berib tadqiqot qilgan bo'ldi. Bu davrda ilmiy tadqiqot bilan sanoatda ishlab chiqarishning birlashib, texnik yaqinlashib, masalan, fizika, ximiya va qurilishdagi ilgirlash yeni texnikalarni kashf qilishga sharoit hozirladi. 1878-yili Edison lampochkani kashf qildi. Lampochka uningdan bura hammamiz chiroq yonatdik. Esinglar bormi? Kichik vaqtlarimizmi uyda chiroq yonatdik. O'qigan vaqtlarimizmi tokka sham yonatdik. Shu 1878 Edison lampochkani kashf qildi tunji. 1882-yilda dunyodagi tunji elektr stansiya qurib, elektrni sanoat va oila turmushidagi muhim energiya manbasiga aylantirdi. Masalan, bu yerda bu davrda Germaniyalik olim Karl Friedrich va bilan Gottlieb 19-asrning oxirida ishchidan yonadigan motorni kashf qildi.
ichidan yonadigan motor uniyliq inglizcha internal combustion engine deydi. Xitoylar Li Renji deb qo'ydi. Li Renji. Li Renji. Kashf qilib, mashina sanoatini boshlayapti. Bu mezgilda Germaniya olimlari birikma bo'yoqlarni chiqarib, ximiyalik sanoatni ilgari surdi. 1856 yılı Angliyalik olim Bassman aylandırgıç polat yasaş usulunu keşf kıldı. Zavodda polat yasaş usulunu keşf kıldı. Bu polat tömür işlep çıkarışını erzan ve texmi ünümlü kılıp polat tömürünü zamanı ve sanaatinin asası materyalga aylandırdı. Şu vaxt asası materyalga 1856 yılı polat bütün hazırkı polatsız yaşayamayız ki polatni bütün nimalarni yasaydigan asosiy materialga aylantirdi. İkinci sanat inqilobi ijtimoiy ishlab chiqarishning taraqqiyotini zo'r darajada ilgari surib, iqtisod, siyosat, madaniyat va harbiy ishlarga cho'nqur ta'sir ko'rsatdi. Birinchi dunyo, ikkinchi dunyo urushidan bilamiz, tanka, hamma narsa mushundan boshlandi. Bu davrda yana 3 kişinin tökpüsü 3. sanat inqilabı siyliq uladı ikincini. Resim 2'ye ekip koyat. Ana aşağı durmayı mısın ana? Birincisi Angliyalik olim. Bunu Alan Turing deydi. Kompüter ilmi ve AI'nin atısı da atıldı. Dastlabda AI'nin nazariyasini, xiyali nazariyasini qo'ygan adam. Zamonaviy kompüterning nazariy asosiga solgan. AI'nin taraqqiyotiga muhim töhfa qo'shgan. Bu yer muhim töhfa qo'shgan degan hozirda mush bilvatgan AI'ni bu odam bu man nimam bek joyda turmadi ma kamera. Bu odam hozirgi mush AI'ninkini nazariya, xiyol, fantaziya shaklida o'ttir qo'ygan odam bu. İkinci o'ttirik odam o John Barden bilan William Shockley. Bu ikisi birlikte transistorun radyolarning ichida mundaq birinin bo'ldigan mang'uldigan transistorni kashf qilgan. Bu elektronlik transistor deydi inglizcha. Xitoycha gayla o'qiydigan o'rta maktabni Xitoycha deb o'tkit borma, chunki sizlar nurg'ula o'rta maktabda Xitoycha o'qiydi. Xitoycha Jing Tiguan deydi. Bu elektronlik davrdagi eng muhim kashfiyotning biri. Bu elektronlik o'skunlarning loyilishi va iqtidorini butunlay o'zgartiradi. Bu 3 kishining kashfiyoti ilm, fan va sanoatga zo'r töhfa qo'shganlik uchun bu davrini elektr davri deb ataydi. Bu davrini elektr davri deb ataydi. Üçüncü sanat inqilobi. Bunun da biz yaşap geldik. Biz Amerika'ya kelip bu sanat inqilobini çoğun bildik. Bu devirde üçüncü sanat inqilobi uçur devri deb ataydı. Ben Amerika geliştim bilmeyim ki Amerika bu uçur devri başlanıp ki e-mail'la, el-xatla başlanıp ki. Ben gelip uzun ötmeyle internet payda buldu. Uçur devri kirip gitti. Üçün bazı yerlerde kompüter devri yoki raqamlik devri deb ataydı. Shuning uchun hukmlar gay vaqtda uçur devri, kompüter devri, raqam devri ise bu üçlisi bir narsani ko'rsatadi, bir davrini ko'rsatadi. Uçur devrini inglizchada information age deydi. Xitoylarda Xingxi deydi. Degan atalg'i 1960-yili Richard Lackford yozgan maqolda tunji paydo bo'lgan ekan. Bu atalg'ini musha odam yaratib ekan. Uçur devri odatda 1969 yili boshlangan deb bekitildi. Meyada bir ataqni men gay vaqtda sonliq ma'lumot degan gapni anglaymiz, gay vaqtda uçur degan gapni anglaymiz. Bu ikkisining farqi bor, sonliq ma'lumot degan mushu banasining hammasi sonliq ma'lumot. Uçur degan shu sonliq ma'lumotning ichidan bizga foydali bo'lib ishlatiladigan narsalar. Bunda bilgan hamma narsa o ma'lumot kirdi sonliq.
Onun içinden biz bilip algan narsalar uchurga kirdi. Bu ikkisining farqi bor, diqqat qilinglar. Uchur Unda sonra omba desek mesela sizge o uçuyor. O işteki nerse kaç kere fazla hep çıkmaz o nerse o işte o anda masalan manda islang mushu databasega jiqqan narsalarni shu tiqib qo'ygan hamma narsalarni sonliq ma'lumot kirdi. Bor narsalarni. Ashlarning ichidan insonlarga bizga foydali ishlab biz biladigan narsaga aylangan narsalar u uchurga kirdi. Bu ikkining farqini şey deb qo'yib ketdi. Uchur davri buni sen bilsa sen mushunda yashab kelding. Biz hammamiz uchur davrining odamlari jumunglar. Uchur davri bilimlarning portlanish bilan xarakterlandi. Bilimlar butunlay portlanmış uchur davrida. Her sekundda zo'r miqdorda uchur hosil qilindi. Her kuni hosil qilinadigan sonliq ma'lumotning miqdori biz bugun turgan har kuni 2 trilyon 500 milyard baytga yetadi. Her kuni onun içinde ma ishkimiz so'zlayotgan uchur kirdi. Yana birning keyniga 18 nolni qo'ysa, har kundagi uchurga mana diqqat qilinglar. Bu davrda kompyuter, yonfon, tor va sun'iy hamroh o'rin belgilash, masalan GPS, mashina aytsak GPS'ga qarab mangmizku, to'g'rimi? Qatorliq ilg'or texnikalarning yordamida bo'libmi torning qo'llanishi, torlar hamma tor bo'lib ketdi. Torning qo'llanishi, uchurning tarqalish sur'ati, uchur to'plash, uchur tahlil qilish, uchur almashtirish va qabul qilish sur'ati qatorliqlar ilgirki davrga silishtirganda shiddat bilan oshdi. O'ylab boqina 10 yil, 15 yil burunlar ishga zamanda turib mushlar nahmaydan so'zlashimiz mumkin emas edi. Hozir tillikni ko'ryapman. Hozirgi davrda har bir kishining uchurni erki yetkazish va vaqtida uchurga erishish iqtidori bor. Ikki misol oldi. Ilgari buni qiyos qilish, buni qilish qiyin yoki mumkin emasdi. Masalanga burunlarda men bunday deb qo'yay. Masalan, burun men Amerikaga 87-yil kelgan o'qishga. Kelganda shu vaqtida masalan men Urumchida ayolimga telefon qilsam qanday qilayotganlar desam, Urumchilar yo'q. Urumchi pochtxona cho'ng pochtxona ichiga kirsanglar, menda bir yog'och yasgan bir necha uy botdi. Uni ichiga men bir kun burun Urumchi pochtxonaga o'ylab Xongsanning endi Qiziltog'ning endi pochtxonaga telefon urib, ashning botdi. Men ayolim bilan so'zlashaman desam, soat 12 da telefon qilgan dedi. Ha ma'qul dedi. Ular endi maktabga, universitet telefon ayolimga yo'ldoshingiz telefon qildi, 12 da keling dedi. Shunda ayolim Urumchi pochtxonaga kirib, yiliq yog'ochning ichiga it qo'ydi, kirib telefonni tutib turadi. Men 12 da telefon uratib, endi so'zlashatdim. U vaqtlarda hozirgidek bunda aloqa yo'q. İlk kunlar davri. Ama xalqaroda bevosita so'zlash mavjud bo'libdi. O vaqtlarda Yevropa, Amerikan o'rta xalqlar bevosita uy bilan so'zlashadi. Bizning davrimiz unday emas. Bu davrda an'anaviy sanoat iqtisodiy uchur boshqarishni asos qilgan bilim iqtisodiga o'zgardi. Buni kasbiy tilda uchur jamiyati deb ataladi. Information society deydi. Xitoycha Xinxi Shuhui deydi. Uchur davrimi uchurning ochiqligi bilan xarakterlandi. Ilgari uchur tarafidan chetga qiqilgan avom borgan sari uchurni asosliq ishlatkichiga aylandi. Biz Urumchi vaqtimizda yiliq bir telefon degan yiliq bir boshliqlarning uyida botdi. Oshlarning uyida bir botdi. Bizning maktabda yiliq mudirlarning uyida bir uyimiz telefon bor deb yiliqlar poyitib ketadi. Aşa hazırla telefon, kol telefonu hemmimiz var bu. Bununla en çok tök koşkanlar. Koşkanlar resim üçge yapayım, resim üçge. Tüvenli sen resim üçüncü köysün, sen buraya çıkarın. Bana. Bula, mesela bu adamlar. Nurgun adamlar, hem de mühim adam dağıtımında. Mesela birincisi Tim Berners-Lee. Bu Angliyalı kompüter alimi. Dünya uçur tori. Burun www dedi. World Wide Web dedi. Dastlabki tor icat qilgan. Xitoycha Wen Wei Wang deydi.
kashf qilib internetga inqilob ilib kelgan. Bu odam xalqarada internet orqali bir-biri bilan so'zlashadiganni tunji kashf qilgan odam bu. Bu uchurlarni dunyo miqyosida hamma yerlashishga va ziyorat qilishga sharoit hozirlagan. Bu odamlar hozirmi vaqtida o'zining to'rlarini yasayman deganlar deydi. HTML degan bor. O'zining to'r betini yasayman desa. Uniki URL degan bor, uniki HTTP bor. Mushni mush odam kashf qilgan. Mush odam mush hozirgi mush to'r yozayotgan butunninki dastlabki boshqa. Ikkinchisi o'ttirgan bo'lmas Bill Gates. Bu Microsoft'ni Microsoft hammamiz biz ishlatishlayotgan kompyuterlarning Microsoft'ning qurg'uvchisi. Burun bu kompyuter batdi bu bir qattiq detalda, bu xurma degan bu yumshoq detal bo'lsa, bu bir tumi tashlab kompyuter degan. Shuni bizga so'zlashga yumshoq detalni tashlab yozib ijod qilgan odam. U shaxsiy kompyuterlarni umumlashtirish va yumshoq detal erishish orqali uchur davrining taraqqiyotini zo'r ilgari surdi. Bu masalan buning bo'lmagan bo'lsa, uylar kompyuter bo'lmadi, ishxonlar bo'lmadi, hozirgi taraqqiyot bo'lmadi. Kompyuter kishilarning uylariga, kompyuterlarni kishilarning uylariga, ishxonaning bulun-bulunligiga akiribdi. Mashina qandoq to'xtatishni to'xtab turar, to'xtatmay, ashin sal bir o'ngshay, ya, mushu zodi bo'lmayotdi, xapolmaysizlar, men tadi. Yana oyoq bo'rilib ketib bordi. Mavo xapolmaysizlar, meniki kamerayam, ko'ni kamerati. birimiz kamerani esas, lo'sidamdiq shu narsa obdan tutmaydi ekan, qisib turgan nimasi degandekchi. Qistirib qo'ygan. Bill Gates Uyg'urlar bilan nima munosabat bo'lsa, Bill Gates birdan-bir ko'rishgan odam Robiya Qodir. Robiya Qodirni qabul qilib ko'gini ketdi. Nima ko'gini ketdi deysanglar, o Robimdan u vaqtdagi mablag'i 240 million dollar. Endi o Bill Gates'larning yanchig'idagi poch pulga hisoblanadi. 240 million. Endi u vaqtdagi 240 million hozirgi davrga kelsa milliard borudi. Endi bunda odamlar chiqib, bu qandoq bu ayol 10 balani tug'ib, hamma shundoq tijorat qildi deb buning hayron qilib ko'gini ketgan Robimdan bilan ko'rishgan rasm bor va chiqarib qo'ygan. Shu qandoq bu Amerika tarix bo'lmaganda masalan Robim bilan milliard boy bo'lgan ayollar bor, lekin 10 bal tug'ib boqmagan. O 10 emas, eng jiq dunyoda bal tuqqan odam Rossiyadagi 1771 ayol 66 balni biroq 66 balla tuqqan. U ayol lekin ish qilmagan. Bu shuningga Bill Gates buni anglab qiziqib anglab qoldiki, bu qandoq ayol bu 10 balni tug'ib ham shuncha cho'ng korxona qurgan, Xitoydagi cho'ng korxonaning birini qurgan deb alaydan kelib ko'rishib ketgan. Uniki uchinchisi Steven Jobs. Bizni qo'l telefon olmini ijod qilgan odam. Bu Steven Jobsning bir gapi batdi. Bir gapi batdi. Men butun dunyoni o'zi boshqagan shunda deb boshlabdi. Men odamlarning olqiniga sip berman debdi. Sip berdi. To'g'rimi? Butun dunyomizning olqinimiz to'g'ri. Mushuni dunyoni ko'ramiz. Ashunda degan buning eng dangliq gapi. Boshlamay turib bu ishni. Ashunda ulug' turib, men butun dunyoni insonlarning olqiniga changisiga sip berman degan sip bergan. Olam olma shirkatining birlashma qurg'uvchisi. U yangilik yaratishchan mahsulot, loyihalash va ishlatguchi tajribasidan uchur davri iste'mol elektron mahsulotlarining yangilishiga yetakchilik qilgan. Mush iste'mol uchun biz hammamiz to'g'rimi? Ma uchun qilgan mushu Steven Jobs. Endi bu 57 o'lib ketdi. 57 o'lib ketganda eng oxirgi o'lishdan bir kun burun oxirgi ovoz qoldirib ketgan so'zi bu. Misha deb buning bilan bugungi tema bilan munosabatli debdiki, men umrimda ishlatib o'tibdiman. Uningdan boshqa hech nimani bilmabdiman. Shu butun xalqlarni sizlar do'stlaringlarni qadrlanglar, ota-onalarni qadrlanglar, bolalarni qadrlanglar. Bolalarni boy bo'lg'in deb tarbiyalamanglar. Bolalarni odamgelikchilikni biladigan odam bo'lib tarbiyalang, hissiyotli odam bo'lib tarbiyalanglar. Men hayotimda hissiyot ketmay, butun dunyoim qoldi. Do'stim bo'lmabdi,
Ballarım bilan bo'lmabdi deb xalqlarga tasalli eng oxir o'lishni bo'lgan. Bu da endi biz 4-chi sanoat inqilobi. 4-chi. 4-chi sanoat inqilobi bo'lsa 18-asrda yuqori so'zlab o'tgan, oxirida boshlangan sanoat inqilobining 4-chi bosqichi. Biz mushu davrning birinchi avlodlari. Bu inqilobni Desak, Amerika yangi kelganda 3-chi inqilobniki, sanoat inqilobininki boshini to'g'rimi? Yevropalarda 40-yillardan tortlab 30-yildan tortib 3-chi inqilob boshlanib bo'lgan. Biz lekin Amerika nima boshlagan lekin 60-yillarda bu Yevropalar tilpullar, masalan bir xil nurg'ular bo'libdi, ammo rasmiy to'g'rilashib ketgan davri, uchur davri 66-yildan boshlandi deb hisoblaydi ekan. Endi bizlar lekin biz Amerika keldik, hozirgi bolalar biz butunlay 3-chi davrninki zavodidan chiqqan mahsulotlar. Biz endi 4-chi davrning dastlabki avlodlari. 4-chi davrning indigenouslari biz. Bu inqilobni har xil texnikalarning soa hol qilgan birlishi deb tasvirlaydi. Hozir AI inqilobda soa fizika, matematika, adabiyot bilan o'tirib farq qilmadi, birlashib ketdi bu. Birlashib ketdi. Bu birlashish jarayonida fizika, texnika, adabiyot, siyosat, biologiya hamma narsa qatorliq sohalar o'rtasidagi chegarasini ayirish intayin tez bo'lib ketdi. Hozir masalan sen chiqma bir she'r yozalaydigan bo'lib ketsa, masalan o'ylanga chiqib men qilib boqdim. O'ylanga chiqib atirgullar to'kilibdi, osmon sal bulut turdi, shamol chechimni sal surib ketdi. Ma atirguldan 3 ta qizilgul yer chipdi, to'pida bir 2 ta to'rg'ay uchyotdi, ozroq bulutlar ketib bordi deb men shu Facebook'imga ingliz debla mushni bir she'r yozib bersam, shunda chiroyli she'rdan birini yozib berdi. Hamma odam shoir bo'lib ketdi. Masalanga yaqında men bir yerga bir AI qilganda ular Python tilida birini yozishni to'g'ri kelib qoldi. Men uningda emas, qilib boqqin deganda, voy Python tilida birini qilgin deganda, men ozroq uningda bir nazariya nima bor, o tilda men o C++, C burunqlan bilgan bilan buni o'rgangan yangi chiqqan til hozir noy taraqqib ketib bordi. Bu jamiyatning ehtiyojimiz zo'r. Men shuningga mushta birimlarni qilibla Pythonga yozib bersam desam AI darulun programını yitmedi. Eğer o bir şirketim yer bulmaptı dedim ağzımda davatime okşavatıdı bir 4 saat kalma şundaylık program miniplik etti. Ben onu yazman desem aval Python'ı 3 ay öğrensem buldu, onunki yazsam buldu. Şunda murakkab birimini AI yizletti. Ve inqilab masalanga hazır bir tor fiziklik sistemisi degan yeni bir sistem barliq kelyapti. İngilizce cyber physical system deydi. Degan yeni bir sistem barliqqa kelyapti. Bu sistemda birikme materyal, gen injener, odam bilan mashina o'zaro ta'sir ko'rsatish, kvant uchuri, sening to'g'ringda ayliq bir bal kvant fizika to'g'riliq so'zlayotdi-ku. Kvant uchuri, kontrol qilingan yadro birikmasi, pakiz energiya biotexnikasi qatorliqlarni bo'sish nuqtai qilib yuqori texnikalik yosimchilik orqali ko'lam iqtisodiy, bunda AI iqtisodiy deydi, ko'lam iqtisodini yetadigan texnika inqilobini qo'zg'atdi. Men bir necha so'zlab o'tgandim. Birikme materyalni bo'lishlar, hammani birikmasa biologiya bo'lgan unda gen injenerga biz ölümni yo'qotimiz deyotganlar. Ölümning ustidan g'alaba qozonimiz deyotganlar. Yani onu burunma deb o'tgatdi, men chiqarqa bir odamning davriga genni bilmasa, mushu bir odamning badanidagi genning ichini hammani mushta ulasa, misha bilan quyoshning orlig'ini 17 qitim mushundaq peqiraydi uning uzunligi. Burun seni bir yarim masalan beshing og'irdi degan so'z, shu uning ichidagi bir gen bir narsa zaxmlangan. Ashni almashtirib qo'ysang bo'ldi. Yuraging to'xtab qoldigan ashni almashtirib qo'ysang bo'ldi. Uni lekin uning ichida trillionni qanday izlaysa, hozir haqlar uni qisqartib meya bilan oyning orlig'iga ekeldi. Keyin uni bilib qolsa, keyin injener degan. Masalan, seningki bir yarim og'irsa, ashi genni almashtirib qo'ysa, yashab ketaversa deydi. Haqlar hozir olimlarning aytishicha, ya'ni 30 yil eng kuchli 50 yil degan, haqlar 1000 yil yashaydigan bo'ldi deyapti.
gen incide olam bilan mashina o'zaro ta'sir ko'rsatish. Hozir men mashinaga deyman, mashinam menga so'zlaydi. Sening xato, mening xato deb o'zaro ta'sir ko'rsatib bir bilan surgun olib ketdi. Angashqa men deydiganim hozir AI bilan qurollangan kishi AI'ni bilmagan kishilarning xizmatidan serib ilib ketib bordi. Hozir AI'ni yaxshi bilsang, AI'ni bir 2 oy o'rgansang o'rganib ketasizlar. Kuniga 1 soatda 2 oy, kuniga 2 soatda 2 oy o'rgansang o'rganib ketasizlar. Andaq odamlarning Yo'lanka ha, savol birini so'ramoqchiman. siz dedingiz abi ayini mesela kuniga 1 soatdan o'rgansang 2 oy o'rganib ketasizlar do'stlar. Ayida nima o'rganadi? Ya buni Mas- ayrı bir TV qilamdiq ya bir Ya, ya, masalan AI deganda hozir AI degan masalanga kompyuter deymiz. Kompyuter degan umum atalg'u. Lekin kompyuterni ishlaydigan nurg'un shirkatlar bor. To'g'rimi? Ma telefon. Buni yanfon deymiz. Yanfon degan bir qo'lda tutadigan telefonning atalg'usi. Lekin bundaq telefonni ishlaydigan masalan Almobile, Samsung, Yaponiyaslarning aqchan, Gollandiya hamyalar nurg'un telefon shirkatlar bor. To'g'rimi? Shuning o'xshash AI degan shunga o'xshash bir mushu kasbni bildirgan bir atalg'u. Kasbiy atalg'u. Endi shu AI'da nurg'un shirkatlar bor. Masalan, hozir haqlar ko'zimizda men to'liq ishiltimi, ChatGPT. Ma qo'limizda ishilgan Google'ninki. Uni to'liq ishiltimi. Masalan, hozir idoralarda Microsoft'ni olgandan keyin Microsoft bilan Microsoft'ning AI teng keladi. Uni Copilot deydi. Uni ishiltadi. Masalan, sen qani bilsan, aş bir qandaq bilu aş masalan Nurgullah men buni nereden başlaymiz, qayerdan o'rganamiz deydi. Masalan Google'ga kirib, YouTube kirib free AI lesson desanglar, beqaga desanglar, qisqa bir darsni bir tushundirib qo'ydi. Undan keyin bir oylik har kuni 20-30 minutda o'qiydigan bir AI'ga $5000 oladigan bir kurs chiqdi. Men anglab chiqdim. Intayin yaxshi. Meningcha bo'lsa har qandayinglar bolalarga shuningga qandaq seni hech nima bilmagan odamdan hisoblaydi. Shu yerdan boshlaydi. Mening bo'lsa bolalarga hammanglar shuni AI'ni ashib salib, ashni bolalarga o'rgatishga bu aqcham bolalarga solgan eng yaxshi, eng unumli mablag'ni bir bo'lib qilishi mumkin. Mushunlar bolalarga bir 5-10 yildan keyin endi xalqlar deydi, mush AI oldimizki 5 va 10 yil ichida millionerni yaratadi deydi. Mushuni o'rgatinglar, bolalarga shularni qattiq ketadi. Hozir Amerika mening qizim Nevra 9 yosh kirdi. Meyada Iqra degan masjidninki maktabida o'qiydi. O Amerikada ilm pandimi bor, bizning Los-Anjeles oldida. Bular maktabda 9 yoshga hammasini AI'ga aralay, har qanday AI'da qil deydi. Bu bolalar 9 yoshga butunlay AI bo'lib ketdi. Bolalar ko'rdingmi 9 yoshga masjid butunlay ma'lumlar hammasi butun narsani AI orqali ishlar, AI orqali har qanday narsani qil deb shunda murakkab bilan berdi, deb ishlaydigan bo'lib ketdi. Shunga meningcha aşı darsni 5000 qo'y mablag' silib iqtisodinglar balanglarni aşı darsga to'g'riladi shunda qilyotdi. Anglanglar, aqchan balanglarga solgan eng unumli eng foydali mablag'ning bu biri bo'lishi mumkin. U dars sizni AI'dan hech qanday xabar yo'qni asos qilib turibsiz deydi. Ha? Faqat endi misoli mashina odam nano texnikasi, nanoni bilsizlarning Gollandiya eng yaxshi chipni kesadigan nano degan 1 metrni 1 milliard qilib parchalaydi. U mashina dunyo bo'yicha faqat sizlarning nimanglar Gollandiya yasaydi o mashinani. U mashinaning motorni Germaniya yasaydi. U mashinani motorganki u mashinaning butun nimasi dunyodagi eng murakkab mashina deydi uni. Gollandiya yashaydi, uning yumshoq detalini Amerika yasaydi, endi uning orqali ishlatib chiplarni Tayvan ishlaydi. Masalan, mashina odam, AI, nano texnikasi, kvant kompyuter darsni anglar, biotexnika, internet narsalar, tarqaq o'rtaq tunish. Burun hamma sen oyoqdan, men oyoqda turib, dunyo tarqalib biz o'rtaq tunish kelish. 5G deymiz İngilizce. To'liq avtomatik mashina qatorliqlar, to'liq avtomatik mashinalar keldi. Yaqinda men Qimashar, Las Vegasga berib kelsam, u yerdagi nimalar, taksilar avtomatik bo'lib, odam yo'q.
chaqirsan keldi ekan, o'tirsan ekan, ichib qo'ydi ekan, ketadi ekan, odam yo'q bo'lib ketibdi. Avtomatik mashina bularning ichida, bularning hammasi bizning 4-chi sanoat davriga taraqqiy qilayotgan narsalar. Bularning ichida AI 4-chi sanoat inqilobining o'lchimiga aylanyapti. Mushlar hammasi ketib bordi. AI bularning o'lchimiga aylanib ketib bordi. AI an'anaviy amaliy iqtisodning inqilobiy yengilishini va taraqqiyotni ilgari suryotidi. Buning orqali AI iqtisodiy shakllanyapti. Hozir AI iqtisodiy degan gap ataldi. Bu yeni bir iqtisod, AI iqtisodiy shakllanib, yeni ishlab chiqarish kuchlarini taraqqiy qildirishning muhim motoriga aylanyapti. Bütün nimaga AI qildi? Sizlar ajoyib taraqqi ketib bor, juminglar, men mana qayta ketib borman, men oshpaz bu, men anglamasam bo'ldi deb o'ylamanglar, hammanglar buning kiringlar, buningdan bu bir idoralarga borsanglar, hozir seninki qanchalik o'qiding, doktor olding, masteringni so'ramaydigan bo'lib ketdi. Qancha yil ishlading, bu AI orqali bir ishlarni sizlar darrov sana bir masalani berdi. Hozir idoralar kirsang, bir ishni mani qilasan, bilamsa man AI orqali qil deydi, kompyuterni berdi, ashat AI orqali ashuni nimasi chiqarib bersang oladi. Boshqalarga masalan bir odamga 150 ming dollar maosh berayotgan, sen AIni bilsang, sana 300 ming dollar hassilab maosh berdi. Hozir ikki taraf mushu, hamma yerda bizning yerga yetib kelmadi demanglar. Bir yil sizlarning dolqin birdamla hamma yerga yetib keladi. ChatGPT vakilligidagi texniklik bo'sishlar umumiy AI davrining farsini ichivyapti. AI burunlar necha qidim kelgan, bultur ChatGPT chiqqandan keyin buni ich bilyapti. Hozir cho'ng til modellari asosiy iqimdagi texniklik usulga aylanib, tez suratda taraqqiyotni boshdan kechirmoqda. AI hozir ko'p xil AIni birlashtirishning yangi boshqurishga qarab AI hozir nurg'un AIlarni birlashtiryapti. AI o'zi nurg'un AIlarni birlashtiryapti. Hozir amma bizda Los Angeles bor. Siz mana AI birim kerak, qandaq AIni ishlatsam bo'ldi, o deb so'zsangiz, sizga AIni tunishtirgan AIlar chiqib ketdi. O siz so'zlashayotgan odam, o odam emas. Yani bir odam sizning ahvolingizni qilib, analiz qilib, chiqirdi. Masalan, burun bankini odamlarni tez yo'qolib ketdi. Chunki buni AI o'zlik qilib yetgan bo'lib ketdi. Hozir har vaqt, har sekundda. Masalan, AIning tezligini men quantum fizikada qilsa, masalan, shaxmat o'ynaganmisan? O'ynagan. Shaxmatda masalan, usta shaxmatchilar aqcha 10-15 qadam oldini 4-5 minut o'ynab, 10-15 qadam oldini hisoblab chiqish mumkin. To'g'rimi? Hozirgi shaxmat bu 1 minutda 2,5 million qadamni hisoblab bo'ladi. Barliq kelib chiqishida qancha vaqt bo'ldi? 48 minutlab ishtirak bo'lang. Ya endi mencha budaqa mau shaxsli yana mau masalanga biz endi kimlar bu AI taraqqiyotiga ta'sir ko'rsatyapti, hozir AIda qandaq yangi atalg'ular o'ttirga chiqyapti degan temaga qisqa to'xtab o'tsak, bu AI musobaqasida masalanga buningda eng oxir bir oqdaliklar, Hindistonliklar ingan tez surat ketib bordi. Buni so'zlasam 1 soatlik vaqt ketib bordi. Buni 1 soat vaqt keldi. Men chunki mushlan so'zlash orqali mush AIga munosabatli nurg'un atalg'ular oldinlab kelyapti, bir-birlab tanishib ketamiz. Masalan, Yanfunni olgan vaqtimizda buni nim alayligi bor, rasm chiqaramdi, buni nurg'un alayligini surishtiribmiz-ku. Hozir AI ishlatgan bu shuningga nurg'un ashning to'g'ri atalg'ular bor. Shu atalg'ularning har birisining o'ziga xos unumi bor. Rolu bor. Biz shular qarab turib, sen AIni tanlaysan. Google'ni tanlaysan, Microsoft'ni tanlaysan, Elon Musk'nikini tanlaysan. Tanlamsa, ya bo'lmasa masalan, hozir chiqib ketganlar nechisi bor. Hozir ekuni qarab baqsam 20 dak, hozir bir 40lik. Men Amerikadagi 40lik dak AI shirkati bor. Qaysini tanlaysa, puli qanchalik, ularning balamga qaysi yaxshi tushdi, mushunqa hammasi tanlashda oshnodagi nurg'un ichida mazmun. Masalan, burun kompyuter olsang CPU bor. To'g'rimi? Kompyuterning ilaqa CPU'si mahsuli ishlaydigan suratini qiladigan CPU'si qanchaga, darajasi qandaqga, bu kompyuterningki saqlash qandaqga deb nurg'un atalg'ular bor.
Google, Yahoo, Facebook'larni shunga o'xshash nurg'un atalg'ular bor. Mushu atalg'ular bu AI'ni belgilaydi. Shular orqali taglaysiz. Mana bu atalg'ularni endi buningda AI'ning taraqqiyotida eng to'p qo'shganlar biri aqtalliklar, biri Hindistonliklar. Bu ikkisining olimni nurg'un odamlarni tanishtirish orqali men mushu AI sohasidagi atalg'ularni tanishtirib o'tib ketmoqchi. Qani bu haftaga vaqting chiqsa qilamiz. Bo'lmasa men uning kirib kelsam, uning mushu har birisiga 1 soatdan vaqt ketadi. Ular qo'ymayman, men qo'yib qo'yay. Meni bir odamlar shu orqali mushu AI'ni tanishtirib o'tib ketdi. Endi kelgusida AI'ni qandoq masalanga buning taraqqiyoti kelgusiga qandoq ta'sir ko'rsatdi, sizga qandoq ta'sir ko'rsatdi, Uyg'urlar qandoq qo'llanish kerak. Mushlar to'g'riliq bu bir aqchan mening hozirgi ko'z qarshimda 7 suhbatga aylanadi. Asta-asta so'zlab o'tib ketamiz. Xudoim shularni hozirdan anglab mangsanglar, o'zinglar bir to'liq mush to'g'riliq bilimlik bo'lib qolsizlar. Hech bo'lmaganda sizlarning mush o'rganishinglarga bir yordamchi bo'lib qolaman deb o'ylayman. Bugun men shu yerda to'xtaymiz. Yana bir ani boshlab kelsam, men 1 soat vaqt ketadi. Bo'ldi. Rahmat Mavlonga uni sunniy aql haqida nihoyat yaxshi dars deb berdingiz. Men o'zimning beshiq kelgan deb biray, men dastlab chiqqanda ChatGPT'ni ishlatgandim-chu. Ha. Keyin ChatGPT'ga uning keyindan Claude deb birisi bor ekanda, u uyg'urcha nima yaxshi deydi. Uni ishlatib baqdim, uni ishlatsam 4 qatimlarga savol so'rab baqib 5-inchisi kelganda haligi bekalıq tugaydi ekan-chu. Ani pulliga sotib oldik buniki, 20 necha yevro oy to'laydigan. Uni qilib ishlatib baqdim, ishlatmasam uyg'urcha toz yaxshi qilib nima qilolmay ekan, pulliq bilan pulsiznikki farqi yo'q ekan. Pulliqida cheksiz savol so'rar ekansiz bir kunda. Nurg'un narsalarni qilar ekansiz. Pul bekalığida shu 4 yo 5 qila oladi ekansiz. Uni kerak Grokniki chiqdi, Grok kuchib ko'chdim. Groknikim yaxshi ekan. Ani keyin hozir Google'niki, Gemini'niki ishlatyapman-da hozir. 4 bor mening telefonimda. Nurg'un narsalarni savol so'rayman emas, ana o'zim bilmagan qiziqadigan nuqtalarni. Shunda yaxshi narsani o'rgatadi ekan-da bu narsaga. Uni oddiy turmush klasini deb biray. Men uyga bir narsa olgandiqda, shundan oldin olgan bir narsa tuyuqsizlikdan haligi buzib qoldi-chu. Ana buni kelib nemisime qancha o'tib ketdi, buni garantiya vaqtida yangi bir oldiga o'xshayman buniki deb. Men nari buzuq chiqqan bir so'rab boqqancha deb turarkan, mana shu sunniy aqldan so'rab boqdimda, so'rasam, anda yerda bir narsa bor, shuni resultatni avatib berdi-da. Vaqilib avatib qilsam, voy buniki 5 yillik buni garantiyasi. Sen bunu setib olgan shirkatga aloqa qilsang, bu yaxshi o'ngshab turibdi deydi. Voy bu 2 yil bu go'lladi deb bir narsaga garantiyasi aşağıda 5 yillik nimasi bor uniki. Sen shirkatga telefon qilib boqdi-da. Shuni olib, vaqilib shirkatga telefon qilsam, aşağılıqı men olgan vaqtida haligi numar var ekanda, ash numarni deb berdi-da haligi pul to'lashni chiqarib ekan. Onu deb bersam, ras 5 yillik deydi, 5 yillik nimasi bor, taqsam hamda 3 yil olay debdi, 2,5 yil eshitdi dedi hozir. Endi 2,5 yilning vaqti bor ekan, biz uni o'ngshab beramiz dedi. Demakchi, eng oddiysi bu kunlik turmushdimi, hamma narsa qo'ldan olgandan bir tipik misol ekan. Bo'lmasa u narsa men 600 yevroluk bir narsa hamda. Ana buni yillik nimasi tugab ketdi, garantiyasini elib Allohga ber. Yana biz olgan bo'ldik deb tursak, hamda so'rab boqay deb so'rasak, buning foydali tarafini deb berdi. Masalan, go'yomush telefon ishlatishda ba'zan bilinmay qolib qolsam, kompyuterda ashta qolib qolsam, shaqqada resim tortaman. Manda narsa chiqib qolibdi, qanday qilaman desam, birdan o'qib deb bergan, anda qil, manda qil deb-chu bu narsani. Demak, hozir bu Google'dan bir narsa izlasak, bir mo'sh narsani chiqarib to'xtamay aqtirdik. Qaysi foydali narsadir deb. Endi ama sunniy aqlga shunday sepib bersak, resim bo'lsa, resim xat bo'lsa xat nima qilib qolsak shu zamonda o'zil javob qaytarib adam noyatliqqa u mulozimlikni ko'rib xuddi bir adam bilan paranglashayotgandek bir dunyo qilib his qildi ekanda buningga. Demakchi o'g'lim qarindoshlar kechish Facebook'dagi quruq gap, quruq rasm nima qilavermay. Shu eng yaxshisi shu telefoninglarda bakaliq sunniy aqlni qachilab ChatGPT, Gemini, Grok Claude deb bir nechilari bor. Men 4 borda hamda. Shu narsani qochilib berib, birisini kelib pulligini birini ishlatadi deb pulligini to'xtatib qo'yib, hozir mana to'shab kelsa, onikini qilaman-da, ana o tarafdagini. Ishimga yarayapti, shunday yaxshi-da. Uni kelib ba'zilarning yozgan maqolalarini o'qib boqib, ash maqolamni solaman bizga ham o taraf. Men maqolani qanday tushadi, menimda deb bo'lsam, uni yaxshi tushuntirib qo'ydi ekan. Uni biz kitob sotib olsam, burun bu kitob nima mazmunlar bor deb hozir qisqa tushuntirishni o'qib boqdim. Hozir kitobning shunday qilib resmini tortiblar kim so'rasam,
bu kitapda manda kitap, manda mazmunli va voy bu kitapni o'qib tushunolmay qolib qolsang, ashuni men tushuntirib qo'yman, anda qilaman, manda qilaman deb hozir endi o'rganmaslikka bahonamiz qolmabdi-da endi hozir. Ha shu Men bu shu hozir Facebook, Twitter, bu YouTube bu degan dunyosini chegiryapti asta-asta. Kuni bir narsa chiqarib qo'yma. Boshqa vaqtlarda uning qarab kim nima qilganda, u nima qilmaylarkan, shu chiqarib qo'ygan Xitoy qaytib bir narsa chiqarib, uni boshqa chiqarmayman men nimamda. Ko'pincha men shu sunniy aqlga kelib uni buni yangi mazmun oqtirdigan bo'lib qoldi bu narsalarni. Buni yaxshi. Demak, shu sunniy aql bir narsani qashilanglar telefoningizga qanday qiyinchilik qolib qolsa, shuni deb qilsanglar bo'ldi. Yana bo'lsa, sayohat berib qolib qolsa masalanga, ma'lum bir yerga borib ishni bilamay qolib qoldim. Men hozir pistani bir davlatning pistani yerda, ma o'ng tarafimda bir haykal bor ekan, so'l tarafimda bir haykal bor ekan, oldin bir fontan bor ekan, bu yer nima bu yoqda nima bilasiz deb shunda yozib qo'ysak, shunda chiqarib turgan tafsir bu narsalarni endi. Rasmlar Hamma chiqarib turdi ekan. Demak, hozir buning ishiga kirmagan narsim oz qolib qopti shu narsaga. Ba'zi narsalarni Uyg'urlar haqida ozga bu narsalarnikini. Uyg'urlar haqida chiqlar so'rab boqsak, bildiqanlarimiz chiqqan. Ba'zi narsalarnikini bo'lib qolib qolsa, o'sha narsani ta'minlan manbalar bilan deydi ekan. Aka bular men o'rganib olay deydi ekanda. Demakchimiz Uyg'urlar biz chet ellarda yashayotgan Uyg'urlar baka vaqtimizni Facebookka uning buning birib o'tmay, ilmiy qimmati va Uyg'urcha kitoblarni yezib shu sunniy aqlga evatsak, sunniy aql o'rganib olganda. Muhim bir gapni deydim. Murum, yilaqqa sunniy aql bizningki hozir endi sunniy aql AI deymiz, endi to'liq AI emas, AI ga yiqilishyotgan davri. Chunki hozirgi AI mushu dunyodagi bor uchurlardan seninki savolingga javob izlab berdi. O'zi texi uchur to'plamadi. Masalan, bizning nimiz bo'yicha hozir endi o'zi uchur to'plaganda shu biz qadimki insonlarga aylanib ketamiz, bular bizda ip ketadi. Hozir shu yoqqa qarab ketib bordi. Shunga AIni men mashinamga bir yerga mansam, mashinamni ketib beriblar, nima yo'q, AIdan xohlagan birimlarni so'rayman deb berdi. Bir yer mashinada bir yerga borg'ichi jahonning bir tarbiyasini ip ketdilar. Shu so'zlar ketib, ma'nimini tushunmadim. Endi bu bizning odatga savol, masalan, xizmat qilding, adabiyotni o'qiding. Adabiyotni masalan o'qisang, qanday AIdan nima qildim desang, masalan, bir nimani yozding, kichikgina bir tasviriyat, masalan, ma'langni tasvirlab birini yozding. Shuni yezib AIga masalan men inglizchani deyapman, uyg'urchani o'qimayman. Bunga AI uyg'urchani qila olamdi, men uyg'urchadan sinab boqmadim. Men uyg'urchani yaxshi. Hozirgi nimasi ishda shu dastlabda Claude Bisvat uni yaxshi, uni mutazma hozir mana shu Gemini'niki men yaxshi ekanchi uyg'urcha bak yaxshi toniydi, ajoyib yaxshi qiladi aslikini. Masalan, maqola yozsam, shirkatlarda bir ishlarni qilg'ashqa yo uyda shu ChatGPTni qilma, shirkatlar to'liq qilg'ashqa Copilot. Chunki hamma shirkatlarning idorasi nimasi Microsoftni oladi. Masalan, sizlar ishlatayotgan Word, Excel, hatto urdigan hamma narsa Microsoftning-da asos. Unda bo'lganki, Microsoft bilan kelganki, shirkatlar shuni ishlatyapti, idoralar umid tinib ketib bordi. Hozir Microsoftda ma'vo nima bilan bir narsa bilan birlashib, cho'ng korxonalar ishlatalaydigan darajada ketib bordi. Ish qilib, masalan, shu ishlatinglar, masalan, o'zinglar bilmagan bir advokat to'g'riliq musha opasa, mushini bo'lamdi, bo'lmamdi, mushni qonunliq emasmi deganni ChatGPTga so'rsanglar shunday yaxshi tushuntirib berdi. Advokat yaxshi deb turdi hozir, ba'zi narsani advokat bo'lsa, turmush pul tilaymiz, mana so'rasak, shunday yaxshi deb turdi ekan. Shunday, anandiki masalan advokatga bir hujjatlarni yozib, bir hujjatlarni yozgan bo'lsanglar, kompyuterlarga kirgizib, ChatGPT ma'nonga, qanday ma'no xato yer bo'lmasanglar tahrirlab berdi. Bo'lmaydi, ma'no qilsang, ko'chman idorasi o'tanmaysan, ma'no o'tsang, mayada bunda jazolansa deb hammani deb berdi. O shunda oliy darajali bir advokat u. Advokat adabiyot bo'lsin, texnikada masalan voy mush kashkichi mush yerda hozirgi dunyo kvant fizikaga qarab ketib bordi.
Quantum fizikda nur. Mush quantum fizikda bu nima degan gap? Bunda bir oddiy bir kichik bolalarga tushundirgandek tushundirib beradi deb mashinalar haydab ket desanglar, shundaq oddiy misollar bilan tushundirib berdi. Men mushni yozg'ichi degan, mushni yozg'ich jarayon deganda mush hindda bu nima odam degan asosiyatni butunlay ChatGPT bilan ishlatdimi? Muşunda ma adamның немен төкіп бар, қандай қылған, бұны немелерні қылды, қайсы адамдар төкіп қойды, бұланы бір мұндақ мушинтлар бұныңға мәселен AI-ға алды, нетті жүз, бір мың адам бар бұның төкіп қойып жатқан мушина ең алды кетіп бағалар кім о? Мәселен, ikkinchi elektr inqilobida, 3-chi san'at inqilobi kimlar qo'shdi, nima ish qilsang, ashlar darajasi bo'lib, mushlarning eng to'kpishlar, mushlar senga qilmay, daraja bo'yicha deb berdi, shu orqali olaman, AI orqali ishlatdim. Shuning uchun bolalarni Uyg'urlarni deyapman. Mayli men 60-70 yosh kirdim demanglar. Men oshpaz demanglar. Men Uber deb yashayapman. Bu menga yo'q. Hammanglar sizlar AI'ni o'rgansanglar, bolalaringlar, uydikiringlar hammasi yangi AI odamlar bo'lib chiqib ketisizlar. Sizlar nihoyatda bir narsa eng esinglar chiqib ketmasa, birinchi avlod AI'ning indigenouslari biz. Şunun için ballarınlarını uylarınlarda keçikçe nakşıkanmay bütün vücudunlar bile ballarınlar bilmez. O kadar kıysan ügüntke bu ballar 9 yaşlık ballardı mektepte AI ügünü atıdı. AI arkalı iş kılış mecburlap gitip vardı. Ballarınların bütün kılınlar muşu ben muşlar deyim biz işimiz çoğup gitti. Hazır muş 15 bile 30 yaş ben bopta 40 bin baraylı muş ağırlıktaki AI'ni mükemmel bölgelerle aldığımız ki 6-7 yılda hemiz milyoner olup geçişi mümkün. Hozir AI'ga maaşını odatlik odamlar biz program yozatdik, kod yozatdik. Hozir o kodlar asosiyatdan o'tirishib kodlar asosiyatdan ishsiz qoldi, AI yaxshi yozadi. Bir uningga odatlik odamni ketmaydi, odatlik unda o'rganib ketish tajriba ishlab berdi. Endi AI'ning bir yamani hamma odamni, hamma ishni qila oladigan, lekin o'zi tirishib o'qimaydigan qilib qo'yibdi AI bir chet. Burunga kitap o'qib ashunda qilib qo'yibdi odam. Mayli u ikkinchi masalada o'qiydigan odam o'zi o'qiydi, bolalaringlarni hammanglarni bugun uyinglar AI maylinglar hayotinglarni bargildiga aylanadi. Çatakla şu mevhum dünya bağlılık emasmi ondaki bu hayatlarni mevhum dünya Shu biz ma odamlar men deyman-ku, biz aqchan ma o AI'ning indigenouslari deyman-ku, bizde buningdagi odamlar Mesela insanlar taraqqiyotida odamlar taraqqiy qilgan. Qadimgi mush maymundek yashashdan keyin asos mundaq bütün burungi inqilob nimalarni qarasanglar, ular to'mir yo'q mundaq yog'ochni ustiga bir toshni bog'lab olib ovchilik qildigan, keyin to'mirda har davrning odamlari o'xshamaydi. Masalan biz hozirgi bilan bizning yosh vaqtimizda hozir bir kompyuter davrida yashadik, ma uchur davrida. U vaqtdagi biz bilan o'xshamaymiz biz. Bunda qarmıqda o'xshamasmi? Ma AI'larmi yangi odamlarga, u vaqtdagi odamlar masalan 50-60 yillik odamlar bizning xiyolimiz akirsam bir ko'ni bir dunyoda bir odamlarda ko'rindi. Ma AI'mi bizmi shular shunda bo'lganmiz. Biz mushu AI'ni men yamanchiq deb ketdim. Bütün vujudinglar bilan bolalaringlarga, hammanglarga AI'ga uringlar. Bu AI nereden boshlaymiz demanglar. YouTube kiriblar, men AI'ni bilmayman. Ben ügüney deymen, nereden başlayman dedinglar, AI sizlarga deb berdi. Darrov chiqib berdi. Chat GPT kiramsizlar, masalan sen degan qaysi birisi kiriblar? Kiriblar shunga. Men AI hamma AI deb ketib bordi. Men bir AI ügüney deyman, lekin hech qanday AI'dan xabarim yo'q. Nereden başlashni bilmayman. Men nereden başlay dedinglar, AI sizlarga shunday ritm deb berdi. Andaki yana bir narsa men ularga deb qo'ydim. Men bir maqola yozib qolsam, Uyg'urcha yozmam, endi boshqa tillarga tarjima qilganga, bunga yolvorib tarjima qilsam-da, nurg'un qarindoshlarga rahmat. Shu qarindoshlar inglizcha, turkcha tarjima qilib berish bilan bu men yozishga sohasiga izchil kirib keldim da, nurg'un maqolalarni yozib degandek. Ash qarindoshlarimizni qo'llab-quvvatlashidan nurg'un narsalarni boshqa nimalar tarjima qilib chiqargan. Endi hozir yozgan narslarimniki Uyg'urcha yaxshi yozib olsam-larki, baş İngilizcesiga tarjima qilaman. Undan keyin turkchaga, arabchaga hamma tilga shunda tarjima qilib berganda, bu tarjima qilib xatolik bormidi deb, ana ingliz yaxshi bolalar avatib ko'rib qolsam, voy hozir bu shunday yoqda bizni yaxshi qilib ketgan ketdi hozir deb aşı o'qinimda asos xatolik chiqmaydi ekanda. Va bizga kelgan Uyg'ur tili kichik jiq qo'llanishdan til olmagandan keyin buni azroq farq chiqib qolgan yeri ba'zilarda bu asosiyatdan bunda nima chiqmaydi ekan.
Şunda ölçemlik tercüme kıldık ama yazıkçılıkını mana şunda asıllaştırıp berdi hamda. Uyg'ursini yazıp alsamlar hamma tilga tercüme qilib qilg'achida evatimiz degandek. Bu melliqlar bunda qilgan yamanchiqqa çünkü buni boshqalar deb berdi manga. Bu nima qilsa uning buning yalı tercüme hozir mushlar tercüme qilmamsan deb. O yaxshi qila olmagan sinab baqib sinsam rost degandek adam tercüme qilgan yaxshi tercüme qildik ya. Yani adam tercüme qilib texnik yaxshi qildi ala uning nurg'a vaqt ketdi ham zikin ketadigan gap. Hammadan oldirish vaqt chiqmagan ekan. Shunday qildim hozir maqolalarimni tercüme qilib evatgan narsani çok xatolik chiqib baqmadi hamda. Biz besvatida yaxshi tayyorlab. Demakchi, yani biz bu sunniy aqldan foydalansak, her yer kunlik turmushimizni ko'chgan qiyinchilikdan tortib, ilm-fan sohasigacha har qaysi sud qo'rg'ashimiz sud, da'vo ishlarimiz hamma sohalarga kira oladi ekanmiz buniki. Boshqa o'zimizning ona tiliga oid bir narsalarda yaxshi yozilgan ilmiy asarlar, yaxshi yozilgan kitoblar, qimmatli shu nimalarni, vasiqalarni kirgizib tuntutaylik sunniy aqlga. Yani Bu şu, yani bu Uyg'urlar uchun modernizmga ya yok. boshqalar uchun bir manba bo'ldi ekanda bu. Nimasiga. Ben şunu deb, şu hemminglar minglar AI'ga mush birinci evladı dünya boyunca mı AI'nin birinci evladı, Uygurlarning mı AI birinci evladı, hemminglar ballarım buningdeki yaxshi turmush kechirib, obdan maaş ilib, yaxshi yashab, bunda yaxshi xizmat qilsin desanglar, bütün vücudinglar bilan AI'ga urilinglar desanglar. Ha, bo'ldimi? Bo'ldi. Degancha Misha to'xtaylar. Bo'lsin, bir vaqtim chiqqanda bu bir 7ga ketadi, 7-8 ketishi mumkin. İşte qisqa bir soat. Bundan keyin endi kashkichalikqa siyosiy munosabatlarni azroq qilib, ham jiddiy bir ish qilib, asosmish fan texnika, yangilik, davrga masalda mengish. Mushta sohaga ko'plab hamda programma qilamizda. Sunniy aql eng muhim. Hamda siyosatdanmi men nima endi men burun mush dunyodagi Amerika Xitoy munosabatlarini namoyish hozir buni so'zlaydigan odam ko'p bo'lib ketdi. Shunda buningdan chiqib buningda o'zim to'xtatdim. Lekin g'ay vaqtim bor. Men 2000 to'g'riga xudoyim bo'lsa 2027 kirimiz 2026 yildagi Uyg'urlarga munosabatlik Uyg'urlar munosabatli xalqaro vaziyat to'g'riliq bir necha analizlarim bor. Uni so'zlab o'tib ketma. Men misha birini deb o'tib ketay. Men birini men tashviq qilib beray, ya. Men yaqinda Virginiyaga bordim. Virginiyaga bir yig'in qildim. Men Asar Sulaymonninki kitabini yezib chiqibdi. Ashad oldim, o'qidim. 3dan birini tugatdim. 37ni tugatdim. İşte yazılan kitap ben okudum ben kitapni acayip şey nurg'un mazmunlar var. Balki yaxshi yozibdi. Hammanglar ilib o'qinglar. Ana buning aloyligi bu bir rost tarixshunosligi. O'zining hissiyotini kirgizmabdi. Tarix bo'yicha vaqa bo'yicha so'zlabdi. Hozirqada o'qisam, agar bir iqtisod leksiyasini angladim Virginiyada buda borganda. Shunda yaxshi so'zladi. Mana mush kitobga mana qanday hammanglar ilib o'qinglar mush kitobni. Nəhayət yaxma 2017 3 faciəlik vəqəni şundaydı. Bu kitapta ben ekrep cıqtaqatdım işede yermenkede satmaya bu kitapni özüm o'qib chiqdim. Asoslanma kitaplar haqiqatan odamlarga o'qisa jalb qildi shu. Yaxshi yozildi, serishtirish, yaxshi serishtirmiş uchmi 3 fojia nimasi deb har 3 nimani parallel yaxshi serishtirib nim qilib berganda bu kitoblarniki. Şoňa men mishada nim qilib qo'yay. Men bu da bag'anda oldim. O'qimabdim menki. Tex 3dan 37 ni tugatdim. Meni ko'nglim o'qishim otda. Ko'nglim o'qishim 3dan 31 ni tugatdim. O'qiyapman, xudoyim bilsa. Bir yani 2-3 haftaga o'qib bo'laman. Mana shu qo'shimcha o'qib ketib borman. Şoňa mishani qilib qo'ydim. O'qinglar. Endi hammanglarning oldida Allah yangi yilinglar muborak bo'lsin. Senin yılın mübarek olsun Ufka. Rahmet abi cümlemizdeki yeni yılı bir yeni kademlerle yeni devrige maslashib, sunniy aqlga moslashgan yeni bir davrni yoritishga dog'dug'lik bir qadam olamiz. Ya'ni yangi yillar, yangi suhbatlarimiz bor. Ma'qulamiz Mavlaka, shu ikromli qandash Allohga emanet. Ya'ni deb qo'yganlar, yangi yildan boshlab bu sayfanga oid shu bular shu quantum fiziksi quantum mashina mushaqqatga suhbatimiz davomli yana huzuringizda. Davomli qilamiz. Ola qilishinglar sizlarga so'rin hozirlab birli so'zdanglar va xalqimizni uyg'otayli, xalqimiz davrga mos holda fan texnik bilimlarni qurollantirish uchun bir yetakchilik qilib boqaylik, tirishib boqaylik.
Ben dedim o adı 3 liniye bu iki vardı AI, adan gen, alem boşluğu. Bu 3 yıl toxtamış, yılın ahırıcı 3 yıl Xudayım bir toxtap ötüp gitme. Boldu, hemmenlarga yan bir kıtım yeni Amerika'da yılın var rasa mübarek. yani ilan bir olay olduğumuz çarşamba günü 31 günü Japonya'da Kavalcan bilen Kavalcan bu yıl aşı 2025 yılında Uygurlar için zamanı fen texnika ve Uygurlar deb bir ideya bilen başlagan her ikki haftada zamanı fen texnika haqida izchil leksiya so'zlab kelgan 31 eng oxirgi kuni bir yillik so'zlagan suhbatlardan bir xulosa chiqirdi. Shundan boshqa 2026-yilda qaysi to'g'ri so'zlagan leksiyalarni qisqa tunishtirdi. Xulosa bir yillik, andan keyindan plan. Oldimizdagi 2026da biz qaysi plan bo'yicha mangamiz. Bu huzuringlarda shunga bu çarşamba günü programımız muhim programma. Yani kelar yildan boshlab yana izchil bu yuqori fan texnikaniki texim yuqori qismiga izchil kirib suhbat etib boramiz. Maqamasa Allohga omonat taqit qo'yinglar. Kelar soni kirishayli Alloh. Ben ekrandan çıkıp gittim he. Maqamsa xo'sh. Başarısın haklı. Ha, Mevlanka tugida.